Mayli onasi, men ishga ketdim. Shoshmay turing, shoshmay turing. Nima yana, ha? Hozir. Ana bo'ldi. Endi bemalol ishga ketsangiz bo'ladi. Ilohi amin. Iloyim ishingizni rivojini bersin. Allohu akbar. Ha, tinchlikmi? Ja o'zingga qarab qopsan? Voy, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Men yaxshimi? Savolimga javob bermading? Ba'zi bir ayollar bor adasi, turmush o'rtog'i uchun emas, ko'chadagi begona insonlar uchun ko'chaga bo'yanib chiqadi. Shu tufayli ham hozirgi kunda jamiyatimizda ajrimlar ko'p. Nima qilyapsan? Mashinangizni o'ynasam qilib qo'yayotgandim. Tozalikda baraka bor-da adasi. Ha, to'g'ri aytasan. Baraka top. Ha, onasi, nima qilyapsan? Voy, assalomu alaykum adasi. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Qara onasi, senga bitta savolim bor. Agar to'g'ri javob bersang, bitta zo'r sovg'am ham bor. O, zo'r-ku, qanaqa savol? Onasi, men senga ko'p e'tibor bera olmasam ham, nimaga sen menga mehr berasan? Kerak bo'lsa har kuni ishga ketayotganda oyoq kiyimlaringgacha tozalab artib qo'yasan. Nimaga? Erkak kishi ko'chaga oilasi uchun o'limni bo'yniga olib chiqib ketayotgan bir paytda man sizga berayotgan mehrim nima bo'pti adasi? Senga shunaqa tarbiya bergan ota-onangga. Ne rahmat onasi. Ay aytgancha onasi, mashinani bagajida narsam qolib ketibdi. Shundan o'shani olib kirib bering, ha? Xo'p, Ayol, sening husnu tarovatingni ming bor kuylasam gar ado bo'lmas.